Hammaga assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, qadrli podpiskchilarimiz. Mana bugun biz Qashqadaryo viloyati Dehqonobod tumanidamiz do'stlar. Bu yerda ketayotgan ish jarayoni bilan qiziqib qoldim. Men o'zim ham ko'chat olishga kelgandim. Aka, ko'chatni yaqinroq olib kelib ko'rsatasiz. Mana ko'chatni ko'rinishi do'stlar. Olamiz hozir aka buni hammasini. Mana shu narsa ekiladi-ya aka. Bu mana yerdan qozib olinyapti. Bu ko'chatlikka ishlanayotgan ekan. Keyin bu kunda holatiga keladi-ya. Hurmatli do'stlar, mana kelasizlar, bu tomoni, mana bu ko'rinayotgan tomoni hammasi qozilgan aka, bu tomonlari. Bu tomonlari qozilgan, hali bu tomonlar juda ko'p joyi bor. Olaman deganlar telefon raqamini qoldiraman. Telefonlashib ko'rib gaplashib olasizlar. Mana qozish jarayoni bilan qani bitta tanishamiz. Ashuni menga organizmdan bitta beringda. Bundan shira chiqadi. Bu o'zagi, bu o'sib boradi. Mana bu tomondan chiqib boradi aka bu narsa. Mana ujunni shurgan. Mariyaxon oldan bizga o'ynalma. Mana shu deb aka. Mana biz mana kavrak. Bir ay bo'layapti qozayotganimizga. Poliyadan chiqqan kavrak. 200-300 ming bo'ldi. Hozircha yaxshi. Mana ish jarayoni, hurmatli do'stlar. Hammaga assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, qadrli podpiskchilarimiz. Mana bugun biz Qashqadaryo viloyati Dehqonobod tumanidamiz do'stlar. Bu yerda ketayotgan ish jarayoni bilan qiziqib qoldim. Men o'zim ham ko'chat olishga kelgandim. Aka, ko'chatni yaqinroq olib kelib ko'rsatasiz. Mana ko'chatni ko'rinishi do'stlar. Olamiz hozir aka buni hammasini. Mana shu narsa ekiladi-ya aka. Bu mana yerdan qozib olinyapti. Bu ko'chatlikka ishlanayotgan ekan. Keyin bu kunda holatiga keladi-ya. Hurmatli do'stlar, mana kelasizlar, bu tomoni, mana bu ko'rinayotgan tomoni hammasi qozilgan aka, bu tomonlari. Bu tomonlari qozilgan, hali bu tomonlar juda ko'p joyi bor. Olaman deganlar telefon raqamini qoldiraman. Telefonlashib ko'rib gaplashib olasizlar. Mana qozish jarayoni bilan qani bitta tanishamiz. Ashuni menga organizmdan bitta beringda. Bundan shira chiqadi. Bu o'zagi, bu o'sib boradi. Mana bu tomondan chiqib boradi aka bu narsa. Mana ujunni shurgan. Bu qozilyapti. Aka, buni srendi narxi necha puldan bo'lyapti? Bir dona ko'chatning narxi? 1.5 mingdan endi srendi 1200 gacha bor. Har xil bo'lyapti narxini. Kelishilgan holda bo'ladi-da, kelishilgan holda bo'ladi. Ko'rasizlar, birdan svej qozib olasizlar do'stlar. Endi aka, mana shunisi necha yillikka to'g'ri keladi? Mana shu aytaylik, bitta kattaroq bir ekan. 3 yilliga necha yil aka bu qozib ishga kiradi, buni qozib pulga o'tadi keyin. Ko'chat uchun qovlangan, bular hozir endi bu o'zini atelni ishlash uchun nima qilsang, eksang 5 yilda bular hozir beradi. 5 yilda bo'ladi, ya? Do'stlar, buni qanday ekamiz, nima qilamiz desalar, o'zi ko'pchilik ikkilanadi aka, buni olamiz, ekamiz, ishlolamizmi deydi. Akalar o'rgatadi o'zlari. Bu yerda mana ko'rasiz, ish jarayoni ketyapti. Aka, bu xudo xohlasa bittasi ishga kirgandan keyin bir dona ko'chat necha puldan aylantiradi? Bir yiliga. Bir dona ko'chat bir yiliga endi hozir shu yerda o'zimiz sizlarga hisoblab ko'rdik. Bir yiliga bir dona ko'chat 500 ming so'mdan daromad berar ekan. Bir donasi-ya? Mana do'stlar, ko'rasizlar. 1000 tosa 500 mingdan o'zi hisoblab oladi. Ancha buncha pul bo'ladiganlar. Mana do'stlar. Uch yillik bo'lgan, yana 2 yilda hosilga kiradi do'stlar. Aka, buni sug'orish dorilari qanday bo'ladi? Tartibini bir og'iz aytib o'tib ketsangiz, tanishtirsangiz bo'ldi. Keyin telefon raqamingizni qo'yamiz-da, syomkani ham to'xtatamiz. Aka, sizni o'zingizdan intervyuni olmasam ko'pchilik bar gapirolmayapti yerda. Siz o'zingiz gapiring. Assalomu alaykum. Avvalambor aka, hormang. Rahmat. Charchamang. Rahmat. Mana hamkamizning ko'chatini qashqadan qovlayapmiz. Mana g'ijillab chiqqan. Mana qozish jarayoni. Endi buni shurib chiqqanlari mana shularda. Mana shular ko'chatda. Ha, shular ko'chat.
Bir katta kokar kokar adam. Ko'rasizlar dostlar, qozilayotgan jarayonlarni. Bunu har qanday yerga eksa ham bo'ladi, aka. Ko'pchilik savol beradi. Suvlasa undan ham zo'r bo'ladi. Agar suvlab turib o'g'it berish kerak-da. Kali o'g'it bersa, tez yetiladi. 3 yildan 5 yilgacha hosilga kiradi. Bu hozir tayyor turgan ko'chatdan eksa necha yillarga chiqib qoladi, aka? Hosil berishiga. Hozir oborasiz, misol ekasi 1 yilga chiqadi, to'g'rimi? 2 yilda hosilga kiradi. 2 yilga hosilga kiradi, ha? Mana do'stlar, bitta donasidan 500 mingdan sredni daromad qilasizlar. Bitta dona ko'chatda. 10 tosa, 10 ta ko'chat bilan ishlasa, 5 million 100 tasi bilan 50 million 500 million daromad bor deganda, 1000 tosa. 1000 tasi atiga 1,5 million hisoblaganda 1,5 million bo'ladi. 1,5 million xarajatlab turib, 1,5 million xarajatlab 3 yilga 500 million daromad sof foyda bo'ladi do'stlar. Uni o'zlaringiz o'rganasizlar yana ham. Aka, buni ekish jarayonini bemalol